Aki ukalarga mo'ljallangan yangi qurilgan uylarimizni bugun sizlarga video obzorini qilib beramiz. Ko'rib turganingizdek, ikkita yonma-yon uy planirovkalari bir xil faqat zerkalni tushgan. Har bir uyimiz 3 sotix 8 ta xonadan iborat. Uylarimiz Toshkent tumani yangi 16 yillik Bunyodkor mahallasida joylashgan. Orientirimiz MM zapravkadan kirgan deb o'tdi. Uylarimizni shunday yonida bo'lsa, ostanovka joylashgan, katta yo'lga ham yaqin joyda joylashgan. Mashinasiz odam bu uylarimizni olsa ham qiynalmaydi. Uylarimizdan atrofida bo'lsa maktab, bog'cha, chastnik maktab, bog'cha, supermarket, hamma sharoitlari bor. Mahallamizni ko'rib turganingizdek, juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Uylarimizdan mana shu yon qismi joy egalari tomonidan asfalt qilib beriladi. Har bir uyimizni tashqarisiga bittadan mashina qo'ysangiz bo'ladi. Har bir uyimizga sifatli, chiroyli temir darvoza o'rnatilgan. Har bir uyimizni tashqarisiga zelenoy zona uchun ham joy ajratilgan. Hozir endi men sizlarga mana shu chap tomonga tushgan uyimizni to'liq obzorini qilib berishga harakat qilaman. Hovlimizga kirishimiz bilan darvozaxonamizda joylashgan 2 ta 3 ta mashina bemalol sig'adi. Darvozaxonamizni ko'rib turganingizdek, yopiq holatda. Hovlimizda binolarimiz 2 qismga ajratilgan. Hovlimizning etik qismida bir qavatli binoyimiz va kirishimiz bilan o'ng tomonimizda asosiy 2 qavatli binoyimiz joylashgan. Binolarimiz pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Uyimizning fasadi va devorlariga traversin ishlatilgan. Hovlimizning o'rtasida zelenoy zona uchun ham joy ajratilgan. Hovlimizga bruschatka emas, shunaqa chiroyli kafel ishlatilgan. Binolarimizning tom qismi sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Bu yerda bo'lsa yozgi oshxonamizda joylashgan. Bu yozgi oshxonamizning hamma sharoitlari bor. O'zini bu yerda 2 tadan qozon o'chog'i, rabochiy zonalari bilan birga. Bu yerda bo'lsa hovlimiz uchun sanuzelimizda joylashgan. Hovlimizni bu yer burchakdan ko'rinishi. Uylarimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet, kabelli televideniya hamma sharoitlari bor. Hozir endi men sizlarga asosiy binoyimizning xonalarini ko'rsatishdan oldim. Mana shu bir qavatli binoyimizning xonalarini ko'rsatib o'taman. Bir qavatli binoyimizga kirishimiz bilan bu yerda xonamiz joylashgan, Pavsidievni oila davrasida dam olib o'qitarib o'tiradigan xona qilib qo'ysangiz bo'ladi. Uylarimiz hozir aytib o'tganimdek yangi qurilgan, hali hech kim yashamagan. Shunaqa chiroyli qilib ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli mo'yishiy aboy va attachento ishlatilgan. Bu xonamizdan bo'lsa, roditelskaya spalniyaga o'tib ketsa bo'ladi. Ikkala xonamizning ham oynasi hovliga qaragan. Bu xonamizni o'zini alohida sanuzeli bor. Uyimizni pol qismiga chiroyli qilib laminat, sanuzellarimizga bo'lsa shunaqa chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Tiyagalarimizga ham poka emas, gips ishlatilgan. Asosiy binoyimizga bo'lsa 3 ta kirish eshigi bor. Mana shu 2 ta eshigimizdan oshxonaga kirsa bo'ladi. Asosiy eshigimiz bo'lsa darvozaxonamizni o'zida joylashgan. Hozir endi men sizlarga asosiy binoyimizni xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan bu yerda koridorimiz joylashgan. Bu yerdan podvalga tushsa bo'ladi. Binoyimizning tegini yarimi podvaldan iborat. Bu yerdan bo'lsa 2-chi qavatga chiqiladi. 2-chi qavatga chiqishdan oldin men sizlarga 1-chi qavatimizdagi xonalarimizni ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda zalimiz joylashgan. Bu xonamizning oynalari ko'chaga qaragan. Uyimizning hamma xonalarida ko'zni charchatmaydigan yorqin ranglar ishlatilgan. Binoyimizni isitish uchun iliq pol bilan birgalikda sifatli radiatorlar ham tayyor o'rnatilgan. Uyimizning hamma xonalarida shunaqa chiroyli sifatli och rangdagi eshiklarni ko'rishingiz mumkin. Binoyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda bo'lsa oshxonamizning bir qismi, ya'ni ovqatlanib o'tiradigan xonamiz joylashgan. Bu xonamizga hozir aytib o'tganimdek hovlimiz orqali ham primoy kirsa bo'ladi. Bu yerda bo'lsa oshxonamizning 2-chi yarim qismi, ya'ni ovqat tayyorlanadigan qismimiz joylashgan. Bu xonamizga ham hovlimiz orqali primoy kirsa bo'ladi. Uyimizda shunaqa panorama romlarni ko'rishingiz mumkin. Hovlimiz bu xonamizdan shunday ko'rinib turadi. Bu yerda iliq polli regulyatorlarini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bo'lsa 1-chi qavatimiz uchun obshiy sanuzelimiz joylashgan. Hozir endi men sizlarga 2-chi qavatimizdagi xonalarimizni ko'rsatib o'taman.
İkinci qavatga chiqib ketaverishimizda shunaqa fata abo ishlatilgan, juda ham chiroyli chiqqan deb o'ylayman. Sizlar ham o'zingizlarning shaxsiy fikringizni bemalol kommentariyada qoldirsanglar bo'ladi. İkinci qavatga chiqishimiz bilan koridorimizda joylashgan, ikinci qavatimizdagi xonalarimizdan ham hammasi razdelni, faqat koridor orqali kiriladi. Bu yerda roditelskaya spalniyamizda joylashgan, bu xonamizdan oynalari hovliga qaragan. Bu xonamizni o'zini alohida sanuzili va o'zini alohida garderobnisi bor. Bu yerda garderobni joylashgan bemalol stroyli mebel yasattirib olsangiz bo'ladi. Bu yerda ham spalniyamizda joylashgan. Hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek keng, balon va katta qilib planirovka qilingan, hamma xonalarimizga yorug'lik yetarli darajada tushadi. Bu yerda bo'lsa, ikkinchi qavatimiz uchun obshiy sanuzilimiz joylashgan. Bu yerda ham spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning oynasi ko'chaga qaragan. Bu xonamizda abo'ylarning kombinatsiyasini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bo'lsa, ikkinchi qavatimiz uchun zalimizda joylashgan, lekin o'zingizlarning xohishingizga qarab bu xonamizni ham yotoqxona qilib foydalansangiz bo'ladi. Bu xonamizning ham oynalari ko'chaga qaragan. Hozir endi men sizlarga podvalimizni ko'rsatib o'taman. Binoyimizning tegini yarimi podvaldan iborat. Podvalimizga faqat binoyimizning ichidan tushiladi. Podvalimizda 8ta xonamizdan tashqari yana 2ta qo'shimcha xonamiz bor. Bu xonalarimizni o'zingizlarning xohishingizga qarab dam olish xonasi, kinoteatr, ofis, detskaya spalniya yoki namoz xona qilib ham foydalansangiz bo'ladi. Podvalimizdagi xonalarimizni ham ko'rib turganingizdek, kak jiloy qilib ta'mirlangan. Podvalimizga fortuchka emas, shunaqa polnatsenniy oyna o'rnatilgan. Bu yerda ham bitta xonamizda joylashgan, uyimizning podvaligacha iliq pol o'rnatilgan. Bu xonamizdan bo'lsa, uyimizning yuragi bo'lgan kotelli xonaga o'tib ketsa bo'ladi. Hamma abarudvaniyamiz ishlatib tayyor qilib qo'yilgan. Hamma narsani eng yaxshisi, eng sifatlisi o'rnatilgan. Judayam fazli xonadon, hammamizga nasib qilsin, kamida shunaqa uylarda yashash. Uylarimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Uylarimizga yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Aka-ukalar uchun mo'ljallangan hovli qidirgan do'stingizlarga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar.